winter will be hard. Joriy qish mobaynida vaksinamiz bilan virus yuqtirganlar soniga ta'sir ko'rsata olmaymiz. Katta ta'sir yozda bo'ladi. Yoz bizga shundoq ham yordam beradi, chunki infeksiya darajasi yozda pasayadi. Mutlaqo muhim bo'lgani, biz kelasi yilgi kuz va qish oldi katta ko'lamli vaksinani olishga qodir bo'lamiz. Bunday juda yuqori darajada samarali vaksina kasallikning odamdan odamga yuqishini kamaytirishiga aminman. Ehtimol 90% emasdir, 50%dir. Ammo shu ham pandemiya ko'lamini yuqori suratda kamaytiradi.